Ming bor uzr, jigar shashliklar, man sovrin yo'lini ochib yuboribman o'tgan safar и o'shani yashigi kelgan, biza open case qilmadik. Призовой путь mana man ochib уже olib qo'yibman. 29 ming UC'miz bor. Hozir mana shu kostyumlarini olishga harakat qilamiz. 76 ta monetam bor ekan. Biz nima olishimiz kerak? Biz ehe, mana bu kostyumni точно olaman lekin. 600 ta monetaga, ну, qimmat planer. Ух ты! Bu qo'lda shunaqa osilib yuradimi? Нифига себе! Yana arzonga ko'tarilar ekan. Слишком. U mana shuni olamiz. Bo'ldi. Mana shu kostyum bilan mana shu ikkalasini olamiz. Уже ikkita mifikim bor. Yana ikkitasini olaymikin, olmaymikin? Mayli, olmaymiz ikkitasi. To'xtanglar. Undan oldin bitta ochib yuboramiz. Mana bitta paketi bor. Paketini bitta ochib yuboramiz. Короче, любой. Ma, братишка. To'xta. Bu nima edi bu? A! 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 Men buni kostyumi deb o'tiribman. Kostyum emas ekan. Okey. Ketdi bo'lmasam. 0 UC ga ochamiz. Qani go? Ma, братишка. Chichib yubordik. 0 UC ga. Ma, братишка. 10 UC ga. Ma, братишка. Hech balo bermadi. Qani 360 UC ga ketdi. Ko'pchiligi вообще ko'p berib yotibdi. Mayli. Qani go? Ma. U. Yaxshi. Так, endi дальше ochamiz. Sabrim chidamayaptimi? U. Yo. Bu so'ragan narsani beryapti. Дальше ochib o'tirishdan ma'no yo'q. Yes, mana buni olaveramiz. Mana bu bor уже bizda. Kerak emas-da, xullas. Chunki men mana buni o'zini kiyaman, bo'ldi. U. Oyoq kiyim tushadimi bunga? Oyoq kiyim kiysa yo'q qolar ekan. A, bu yalang oyoq ekan. Yalang oyoq yuramanmi? Братишка, sen bu yoqqa o'tib tur. Yana shunda ham 27 997 UC'miz qoldi. O'zim uchun open case qilganim uchun like, подписка bosib qo'yish esinglardan chiqmasin.